qishki kunida sovuq kunlarda siz uyga kelganingizda farzandlaringizga darvozani ushlab turib ochib tur desangiz aytdingizmi? Buni yechimi bor. Buni yechimi rolsamli darvoza bo'ladi. Rolsamli darvozalar xonadonlarga, savdo komplekslariga, garajlarga, ustaxona, mo'ykalarga qo'ysa bo'laveradi. Rolsamli darvozamizning motoriga keladigan bo'lsak, rolsamli darvozamizning motori yuk ko'tarish hajmiga qarab 80 kilodan 120 kilogacha, 120 kilodan 180 kilogacha yuk ko'tara oladi. Rolsamli varotamizda ranglariga keladigan bo'lsak, oq rang, 306G, dubmakko, mahagon va boshqalar. Rolsamli darvozamizni o'rnatgandan keyin sizga azizlar zamok, qulf hech qanday qulflash moslamasi kerak bo'lmay qoladi. Bu nima degani? Bu deganimiz ushlash ustunlari 8 sm eniga qalinlikda bo'ladi. 8 sm ustunlarning orasiga profillarimiz 3 sm kiradi. Buni o'g'rilar montirovka yordamida ham ocha olmaydi. Gapdan kechqurun oshdan qaytadiganingiz azizlar, yetib kelmasdan mahallani yarmidan turib pul bosasiz, darvozani o'zi ochiladi. Buni narxiga keladigan bo'lsak, azizlar, 1 kvadrati 550 mingdan 1,5 million so'mgacha chiqadi. Motorimizga zavodimiz 10 yil kafolat beradi. Azizlar, sizga xuddi shunday darvozalar kerak bo'lsa, bizga obuna bo'lib, yo'riqchani qizartirib, yaqin o'rtoqlaringizga shuni jo'natib qo'yishni unutmang azizlar.